Mana sizlar qiyin deb o'ylagan parallelniy parkovkamiz. Bugun shu parallelniy parkovkani oson usulda bajarishni o'rganamiz. Avariyniy hududdan chiqqanimizdan keyin 3 ta parallelniy parkovkamiz mana. Men shuni o'rtada qilishni ma'qul ko'rdim. Hozir shuni sizlar bilan birga bajaramiz. Mana bu burchagimiz kapotimiz uchun yopgandan keyin biza bakoga qarab kelamiz. Orqa balonimiz oq burchakka to'g'ri kelgandan keyin to'xtab beramiz. Keyingi qiladigan ishimiz rulni oxirigacha o'ngga olib, parallel parkovka o'ng tomonda bo'lgani uchun o'ng tomonning orqa baloniga qarab bakoy orqali sarib uzuv chiziqning ustiga balonimiz to'liq chiqqandan keyin to'xtab beramiz. Keyingi qiladigan ishimiz rulimiz oxirigacha turibdi. Uni 2 marta tabloga qaytaramiz. Ochiq taraf tabloga qaytib kelishi 1, ochiq tarafi tabloga qaytib kelishi 2. Uchinchi qiladigan ishimiz chap tomonimizning orqa baloni chap bakoyga qarab ikkinchi uzuq sariq liniyani ustiga chiqqan zahoti to'xtab beramiz. To'rtinchi qiladigan ishimiz rulni oxirigacha chapga burib, o'ng tomonning orqa baloniga qarab kiramiz. O'ng tomonning orqa baloni nazorat chizig'ining ustiga fiksasiya bo'ladi. Balonimiz bilan parogimiz to'g'ri bo'lgan to'xtab beramiz. Shunda mashq to'laqonli bajarilgan hisoblanadi. Parallel parkovka qilib bo'lganimizdan keyin rulimiz shu holatda qoladi. Birinchi skoroskka olib, pavorotnikni chapga yoqib, old kapotimiz o'rtadagi splashnoy liniyadan to'liq chiqqandan keyin rulni qaytarib, ikkinchi tasmaga o'tib olamiz. Shunda boyagi burchakni o'ng tomonning oldi baloni bosib qo'ymaydi. Mashq to'laqonli bexato bajarildi.